Assalomu alaykum, tele tomoshabinlar. Salom do'stlar va jajji bolajonlar. Efir soatlarida kunjali dasturi. Hilola, bilasizmi? Bolaga kichkinaligidan kitob o'qib, hikoya aytib, ertak o'qib bersa, bolaning dunyo qarashi kenglashib, jasur, aqlli bola bo'lar ekan. To'g'ri. Hozirgi ayrim ota-onalar farzandlarini oddiygina savolga javob berishga erinadi-ku, qayerdagi ertakni aytsin? So'zingizda jon bor. Biz ota-onalarni ertak aytib berishga undashimiz kerak. Keling unda mana shu haqida suhbatlashsak. Bugungi ko'rsatuvimizda Qutburxonaya Kamoljinova ekspertlik qiladi. Studiyamizga xush kelibsiz. Bolalar, sizlar kichiklik paytingizda ota-onangiz kitob o'qib yoki ertak aytib berganmi? Ha, mening ota-onam ertak aytib berishardi. Masalan, qanday ertaklarni aytib berardi? Menga onam birinchi bor Qizil shapka ertagini aytib bergan. Onam ertak aytib berishgan, birinchi bo'lib uch oyoq ertagini aytib berishgan. Menga ham ota-onam ertak aytib bergan. Birinchi eshitgan ertagim bu qimmat va zumrad. Men bu ertakda chaqqonlik va yalqovlikni ko'rganman. Har bir insonni ota-onasi har xil bo'ladi. Hozir biz 21-chi asrda yashayapmiz. Lekin shunday ota-onalar borki, bolalariga ham ertak aytib berishadi. Meni ota-onam bo'sh vaqtida bo'lsa, ertak aytib beradi. Lekin bo'sh vaqti bo'lmasa, aytib bermaydi. Menga ham ota-onam ertak aytib berishardi. Bilmayman, oilada katta farzand bo'lganim sabablimi, buvam ayam ko'proq ertak aytib berardi. Shu ertaklar hozirgacha yodimda bor. Ular qaysi ertaklar? Ko'pincha asosan men zumrad qimmatni yaxshi ko'rardim. Oltin baliq. Ertaklar ko'pincha esimda qolganlari mana shu ertaklar. Men yoshligimda ota-onam juda ham meni ko'p ertak aytib berishgan. Men eslagan ertaklarim bu bo'g'irsoq ertagi, bo'g'irsoq, yana menga uyqudagi malika degan ertaklarim juda ham yoqadi. Malikalar haqida ertaklar eshitib juda ham yaxshi ko'raman. Men yoshligimda ham juda ham ko'p ertaklar aytib berishgan. Ota-onam kamroq aytardi. Shu buvim bilan opa-dadam ko'proq aytishardi. Opa-dam aytgan ertaklarni tugaganda ham davomini deb so'rardim. Ular davomini tugagandan ham menga to'qib bo'lsa ham shu ertakni davomini aytib berardi uxlab qolguncha. Oramizda ertak eshitmagan bolalar ham bormi? Menga ota-onam ertak aytish bermagan. Men o'ylaymanki, ularni sharoitga qarab vaqti bo'lmagan deb o'ylayman. Rostdan ham ko'pchilik ota-onalar bolalarga ertaklar aytib bermas ekan. Sababi do'stlar bilan yoshligimizda gaplashganimizda men muhtanar edim. Menga ota-onam manandaqa ertaklar aytib beryapti deb darslarda ham aktiv qatnashardim. Agarda o'sha tema tushib qoladigan bo'lsa, men so'zlab berardim. Lekin do'stlarim nimaga bilmaysan desam, eshitmaganmiz deb javob qaytarishardi. Inson bolasi harf tanigandan boshlab kitob o'qishga intiladi. Har birimizning birinchi o'qigan ertagim hikoyamiz yoki ertaklarimiz esimizdan chiqmasa kerak. Kim o'zini birinchi o'qigan hikoyasini aytib beradi? Men birinchi bo'lib o'zim harf taniganimdan keyin uyda oyim menga o'qishni o'rgatardi. Men birinchi bo'lib uch oyoq ertagini o'qiganman. Men birinchi bo'lib qormalikasi degan ertakni o'qiganman. O'zim birinchi o'qigan kitobim bu Zumrad va qimmat bo'lib hisoblanadi. Men birinchi harf taniganimda o'qigan kitob ertagim bu Qizil qalpoqcha kitobini o'qiganman. Men birinchi bo'lib 1 sinfga qadam qo'yganimda uncha o'qishni bilmasdim. Shuning uchun birinchi bo'lib o'qiganim bu Gvidon, ya'ni Tsar Saltan haqida ertakni o'qiganman. Pushkinni ertagini o'qiganman. Men birinchi bo'lib Ertaklar yaxshilikka yetaklar kitobidan Toshbaqa va Burgut haqidagi ertakni o'qiganman. Men birinchi harfdan o'qishdan o'rgangandan keyin ota-onam menga Gan Christian Andersenni kitoblardan to'plangan kitoblarni olib berishgan. Men unda birinchi o'qigan kitobim Rusalka bo'lgan. Bolaning kelajagiga yoki fikrlashiga bu ertaklar rostdan ham ta'sir ko'rsatadimi? Ha, ta'sir ko'rsatar ekan. Men yoshligimda ota-onam menga juda ko'p marotaba ertaklar aytib bergan va men birinchi sinfda o'qiyotganimda bu ertaklardagi qahramonlarga o'xshab men ham shularga o'xshab botir bo'laman, jasur bo'laman deb o'qishga harakat qilardim. Vaqt o'tgan sari katta sinflarga ko'chib, so'zlash degan
sözləş kere bəgən vaxtlarda mən kitab okumasdım. Ota-anam ayt bergən ertelərini eski yotka alıp, şu ertelərini ayt berərsiz. Mən kitab okumasda, oxtuvçumuz hali ber uyga ber bülgümasda mən sözləşkə tayyor bolardım. Ertek okugan adam, ertek eşitgan adamga ertek bu katta ta'sir ko'rsatadi. Bolani dunyo qarashi kengayadi. Darslarda aktiv bo'ladi. Narsalar tez esida qoladi. Ertaklar odamda hayotdagi katta ta'sir ko'rsatadigan, masalan, zumrat va qimmatni olsak, zumrat chaqqon bo'ladi. Men o'sha zumratga o'xshab chaqqon bo'lishni, aqlli bo'lishni xohlayman. Yosh bolaga yaxshi ta'sir qiladi, ham katta bo'lganda esida qoladi, ham fikrlashi yaxshi bo'ladi. Mening fikrimcha, bu ertaklar bizni kurgazorimizni oshirishga yordam beradi. Biz katta o'sha 1-sinfga qadam qo'yganimizda biz o'qishimizga qiynalmaymiz, bizga ota-onamiz shu ertaklarni aytib bersa. Bolalar, ertakdagi qaysi qahramonga o'xshagingiz kelardi? Sahiy va botir qahramongami? Yoki yovuz va toshbag'ir qahramongami? Qizlar, biror marta jodugar kampirga o'xshagingiz kelganmi? Hech kimni jodugarga o'xshagisi kelmaydi. Qiz bola o'ziga chaqqon, epchil deb oldiga maqsad bo'laman deb oldiga maqsad qo'yadi. Lekin jodugarga o'xshash hech kimni orzusi bo'lmasa kerak. Siz qaysi qahramonga o'xshagingiz kelardi? Men ko'proq zumratga o'xshagim keladi. Chunki u epchil, chaqqon, birovga yo'q demaydi, ota-onasini juda hurmat qiladi. Ertak qahramonlardan shu men yaxshi ko'rgan Sarsaltan nimasidan ertagidan shu oq qushga o'xshagim kelardi. Lekin bir tomondan kimdir meni jig'imga tegib qo'ysa yoki dilim og'ritib qo'ysa, jodugar kampir bo'lgim kelib ketardi. Shuning uchun lekin men ko'proq oq qush tarafdoriman. Oq qush bo'lgim kelardi. Shunga orzu qilaman. Oq qush bo'lib qolsam, oq qush bir tomondan chiroyli ham shu Gvidonga katta yordamlar ko'rsatadi. Men qor malikasidagi Gerdaga o'xshagim keladi. Sababi o'z ukasini istab, oxiri qidirib topadi. Qiyinchiliklarda ham bosib o'tadi qiyinchiliklarni. Men yamog'iz kampirga emas, kashshayga o'xshagim kelardi. Qaysi paytlarda, ba'zi bir paytlarda meni xafa qilishardi yoki kattalar urib netib qo'yganda, qani endi kashshayga o'xshab kuch qudratim bo'lsa, ularni ta'zirini berib qo'ysam degan o'ylar ham bo'lardi. Keyin ba'zi vaqtlarda o'zimiz yosh bolaligimizda o'rtoqlarimiz bilan to'lashardik-da, men mo bo'laman katta bo'lganimda, men mo bo'laman deb hamma yaxshilarini to'lardi. Lekin men ulardan ajralgim kelib, men yomonroq tomonlarni to'lardim. Hozirgi bolalar chetdan kelgan ertak film larga, masalan, O'rgimchak odam, Batmanlarga ko'proq qiziqishmayaptimikan? Ularning qanday foydasi bor? O'zimizning qimmat va zumrat, yoril tosh kabilar ertaklardan nima farqi bor? Men masalan, zamonaviy ertaklarga hech ham o'xshagim kelmaydi. Ularning foydasi yo'q deb o'ylayman. Ko'proq zumrat va qimmat o'sha ertaklarni foydaliroq deb o'ylayman. Oldingi ertaklarda odam o'ldirish va shunga o'xshagan kabi narsalar yo'q edi. Hozirgi ertaklarda bo'lsa, odam o'ldirish va shunga o'xshagan kabi qurol yarog ishlatishlar ko'p foydalanmoqda. Shunga qarab o'zimdan misol keltirishim mumkin. Meni bir tanishim ertaklarga juda qiziqadi. Kompyuter o'yinlarida ham ertaklar bo'ladi. Shu ertakda bir Assassin's degan o'yin bor. Shu o'yin ham bir ertakka kiradi. Shu yomon tomonlari shu qurol yarog bilan ishlatayotgan odam o'ldirayotgani yosh bolalarga juda katta ta'sir tegyapti. Mana misoli Tomi Jerry multfilmini ham misol keltirishimiz mumkin. U boshida ishlab chiqilganda hammaga taniqli bo'lib, hamma ko'ra boshlagan. Lekin vaqt o'tgan sari bolalarning huquqini himoya qiluvchi organ ularga bir tavsiya qilgan. Tomi Jerry multfilmida chekayotgan vaqtlarini qiyib tashlash sababi ularga qarab yosh bolalarga juda katta yomon ta'sir etyapti deb shu yerlarni qiyishib yuborgan. Hozirgi zamonda unaqa organlar ham e'tibor berishmayapti. Shu sababdan bolalarga juda ko'p yomon ta'sir qilyapti. Hozirgi kunda ko'proq televiziyalarda shu sevgi muhabbatga yaqinroq multfilmlar qo'yishadi. Men unga mutlaqo qarshi bo'lib qolaman. Ko'proq hozirgi yaxshi multfilmlar bular burungi zamon multfilmlari Nupagadi ham bo'lib hisoblanadi. Unda quyon va bo'ri bo'lib hisoblanadi. Faqat bo'ri quyonni yeyman deb harakat qiladi-yu, lekin yomaydi. Unda sevgi muhabbat yo'q deb o'ylayman. Hozirgi zamonda yosh bolalar ertak ko'pincha hozir televizordan qo'ymoqdan men o'ylaymanki, bu yosh bolalarga texnik tomondan ziyon deb o'ylayman.
Endi navbatni ekspert ayamizga beramiz. Bolalarning fikridan qanday xulosa chiqardingiz? Men hozir sizlarni barcha gapirgan gaplaringizni eshitib, yaxshi fikrda, yaxshi o'yda ekanligingizlarga guvoh bo'ldim. Albatta, ota-onami, buvami, opa-dadami, kimdir farzandga befarq bo'lmasdan har doim yaxshi tomonlardan ertak misol qiladimi yoki bir vaqt topsa yaxshi kitoblar o'qib beradimi, shular orqali ham bolalarning tarbiyasiga katta ta'sir o'tkazishi mumkin. Misol uchun bizi katta ulug' shoirimiz Boburda onasi o'qigan bo'lsanglar, ertalab farzandini uyg'otayotganda, "Turing bolam, sizni bugun buyuk ishlar kutyapti" deb uyg'otar ekan. Ayrim ota-onalar bizda masalan ko'pchilik ayrim emas. Ko'pchilik "Tur, ishdan kech qolasan, undoq qilasan" deb bo'lsa bilib uyg'otadi. Mana shu ham bolaga katta ta'sir qiladi. Burun katta ota-onalarda ertak aytib berishga qanchadir vaqtlari bo'lgan. Hozirgi vaqtda men ota-onalarni aybdor qila olmayman. Chunki vaqt qisqarib borganga o'xshaydi. Yo'q deganda bir ozgina vaqt ajratib turib, bir ashu farzandidan o'zidan so'rab turib, bir qaysi ertakni aytib beray yoki qaysi kitobni sen xohlaysan o'qib berishdi desa, shu bolani o'zini xohishiga qarab turib bir yaxshi kitobmi yoki bo'lmasam bir ertakmi aytib, shu bolalarni ta'sirotini uyg'otishni harakatida bo'lish kerak ota-ona. Hozirgi vaqtda juda zamonaviy multfilmlar, ertaklar ko'payib ketdi. Bularda menimcha farzandlarga umuman keragi yo'q deb hisoblayman. Chunki haligi ba'zi multfilmlarni qarasangiz, faqat urush, qurol-yarog' bilan tugab boshlanib, shun bilan tugaydi. Ayrim ertaklarni qarasang, faqat sevgi, muhabbat shun bilan tugaydi. Buni farzandlarga keragi yo'q. Ashu o'zimizni buringi ashu yoriltosh, zumrat va qimmat, shunga o'xshagan tarbiyaviy ahamiyati katta, tarbiyaviy ahamiyati katta bo'lgan ertaklarimiz bor. Sizlarning fikrlaringizga men yaxshi qo'shilaman, yaxshi davom etyapsizlar. Mana shu fikr, mana shu o'yda qolishingizlarni men xohlab qolardim. Mana shu tarbiyadan aynimasligingizlarni xohlardim. Bolalar, mana hammangiz ertak eshitib katta bo'libsizlar. Qaysi ertakchilarni tanishsizlar? Nomlarini aytib bera olasizlarmi? Ertaklar o'zi xalq og'zaki ijoddan kelib chiqqan bo'lib, ularni birov yozishi shart emas, ularni boshqa shoirlar to'plashi ham mumkin. Men ulardan Xudoyberdi To'xtaboyevni taniyman. Men rus adabiyotidan Lev Nikolayevich Tolstoy va Aleksandr Sergeyevich Pushkinning asarlarini juda ham miriqib sevib o'qiyman. Ган Христиан Андерсонны, Токтош Абыкеевті, Александр Сергеевич Пушкинны ертеклерін айтып берішерді. Мен рус ертекчілерден Лев Толстойның Буратино ертегіні ештігенмін. Масалан, сізлер қарап тұрышыңыз үчін ішонып тапшырылген. Үке, яке сіңліңіз, сіңліңізіні, харқашасыны ертек айтып тоқтата аласыз ма? Yoki bu usulda qo'llanganlar bormi? Ha, bu usulda ko'p qo'llaganman. Sababi meni ikki dukan bitta esinim bor. Ba'zi vaqtlarda ayam ish chiqib qolsa, menga shunday topshiriq bo'lardi, ukayni uxlatib tur degan. Shunda men ertaklarni aytib, ukalarimni qiziqtirib, o'zim to'qib ertaklarni aytib, ukalarimni qiziqtirardim. Manaqa juda ko'p ertaklar, sen eshitsang senga foyda bo'ladi, boshqalarga ham aytasan deb qiziqtirish yo'llari ko'p edi. Keyin ularga rasmi bor kitoblarni berib, ertaklarni o'zi maxsus o'ziga o'qichi deb harakat qildirib, o'sha o'qitib, ko'proq o'sh bilan chalg'itib chalg'itardim. Keniyam ikkita bolasi bor, bittasi o'g'il, bittasi qiz. Keniyam bir yerga ziyofatga ketsa, agar bolalarni menga ishonib tashlab ketadi va ularga ertak bersam, yana deyishoradi, yomon, ammo savolni ko'p berishadi. Hozirgi bolalarning fikrlash kurgazori keng bo'lganligidan biz ularga ertak aytib bergandan keyin, ertakni tugagandan keyin ham savollari juda oshib ketadi. Biz ularga so'z topa olmay, o'zimiz hayotimizdan kelib chiqqan narsalarni to'qib aytib eshitira olamiz. O'tgan asr bolalari ertak eshitib katta bo'lishgan.
Hozirgi 21-asr bolalari ertak eshitishi keladimi? Men boya aytib o'tib ketdim, shu usul bilan ko'p qo'llanaman dedim, lekin ba'zi vaqtlarda ukalaringa ertak aytib beray desam, ukalarim unashmaydi, undan ko'ra multfilm ko'raylik deb, shunday qilib yoki kompyuter o'ynaymiz deb, ertak aytib zo'r ertak desam ham, moxtasam ham, baribir agar xohlashmasa, agar ayam ertak aytib beradi ekan, eshitib o'tir demasa, ukalarim unday qilmaydi. Ukalarim bilganini qilib yoki multfilm yoki kompyuter o'ynab o'tirishadi. Albatta to'g'ri, bu hamma bola har xil bo'ladi. Masalan, sadikda yurgan bola bilan uyda yurgan bola boshqacha bo'ladi-da. Sadikda yurgani ko'p ertaklar eshitib, fikrlashi ham o'zgaradi. Uyda bola endi boshqacha bo'ladi-da. Hozirgi bolalar ertak bilan yupanishmaydi. Muzika qo'yib bersiz yupanamiz deb, muzika bilan yupanadi ko'pchilik. Buning uchun ayb ota-onadami yoki ertak eshitishni xohlamagan boladami? Men o'ylashimcha ayb ota-onada, chunki ota-onalar ertak aytib bolani qiziqtirisha olmaydi. Agar bola yoshligidan ertak aytib o'rganib kelgan bo'lsa, albatta ertak eshitishdan bosh tortmaydi. Albatta ota-onalarda emas, ayb balki bolalarda ham. Bolalar o'zlari qiziqmasdan multfilm ko'ramiz deb, o'zlari qiziqmasligidadir. Bunda ko'p bo'ldi. Ko'pchilik qarindoshlar ziyofat bir narsa bo'lib qolsa, bolalarni tashab ketadi. Agar ularga kelish, men sizlarga ertak aytib beray desam, ular aytadi, haligi ming bora eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi deb, bir shunday voqea bo'ldi. Aytsam, shu maqolni menga aytib, undan ko'ra televizor ko'rganimiz yaxshi, undan ko'ra ko'proq ko'ramiz deb, u televizor ko'rishni boshlashdi. Ertak eshitib xolamadi. Balki ertakni aytishda ham farq bordir. Obrazga kirib aytasizmi siz yoki oddiy qilib aytasizmi? Ba'zi vaqtlarda agar ertak aytib berishda, agar ertak aytib berishimni so'rasa mendan, ular chindan men o'zim obrazga kirib rollarimni ko'rsatib yoki hayotdan qo'shib o'sha fantastika qilib aytib beraman. Agar ular xohlashmasdan men ularga aytib beraman desam, chin ko'nglimdan ayta olmayman. Mening fikrimcha o'zbek tili va o'zbek adabiyotidan kiradigan ustozlar ko'proq adabiyotni o'qigani uchun ko'proq bolalarni ham ertak bilan tarbiyalab, ertak aytib katta qilsa kerak. Birarga ota-onalar borki, vaqtim yo'q, bor, yo'qol deb ham aytishi mumkin. Lekin bolalar ertak aytishni istamaydi. Chunki sababi ko'proq ota-onalar ham ertak aytib bersa, bolalar ham quloq solmay ko'chaga chiqib ketishi mumkin. Ertakni o'qiysan, oxiri nima bo'lganini menga aytib berasan. Sen shuni hayotda qo'llashing kerak deb bolaga yoshligidan agar o'qitirib kelsa, shunda bolani ruhiyatiga ham katta ta'sir qiladi deb o'ylayman. Ertaklar doimo yaxshilikka yetaklar, doimo ertaklarda yaxshilik g'olib bo'ladi. Ota-onalar, ertak kitob xarid qilib beradimi? Yoki maktabga yetishmagan darsliklarni xarid qilmagan ota-onalar ertak kitob sotib berishga o'quvchi uni ko'ndira oladimi? Hamma narsa bolani o'zini qiziqishdan, yoshlikdan qiziqishdan bo'ladi. Ota-onasini osha ertakka o'zi qiziqsa bola sotib olishga ko'ndirishi mumkin. Sizda o'zimdan misol qilib aytadigan bo'lsam, men hech ota-onamga kitob sotib olib bering demaganman, sababi biz uyimizda 2 yoshli to'lir kitob turibdi. Ularni hammasini o'qib chiqib bo'lmaganman, lekin otamga men mana bu narsaga qiziqdim, menga mana shu kitobni bering desam, dadam oldi o'zi ham ko'p kitob o'qib, ko'p yaxshi o'qigan ekan maktabda, so'zsiz biror narsa demasdan shu kitobni xarid qilib beradi. Ba'zi bir ota-onalar bor, yosh bolalar, aya kitob ham bering desa, nima, endi kitob o'qib olim bo'lamidi degan savollar ham bo'ladi ba'zida. Albatta, ota-onalar sotib olish shart emas. Darslik kitoblari yetishmagani bilan maktabda ertak kitoblar to'lib yotibdi. Ashlardan olib foydalansa bo'ladi. Do'stlar, hozir biroz tanaffus qilib, navbatni yosh talant sahifasiga beramiz. Biz hozir sizlarga Qirg'iziston qo'shig'ini kuylab beramiz. Osmonni tirib, ulutdi jirib, oq mungu basqan, Alla to bilib, suvlarin sunuq, suvsiz ham tunuq, olisqa ketgan Atağın uluq, Qırğızıstan, Qırğızıstan. Çanqasam içem, Balqımızından,
çertilse komuz, keremet dobuş, çer cazıp ulap, el ata konuş. Menin mekenim, sen Kırgızistan. Rahmat, ijodingizga baraka. Bugungi mavzudan kelib chiqib, o'zingizda qanday xulosa chiqardingiz? Sizlarga erkin mikrofon. Men bugungi mavzudan shunday xulosa chiqardimki, ertak eshitmagan bola bilan ertak eshitgan bolaning o'rtasida ancha farq borligini xulosa chiqardim. Bugungi eng dolzarb masalalardan biri bu yosh bolalarimizni kelajakda kim bo'lishi va yosh bolalar ertak eshitgan bola bilan ertak eshitmagan bolani juda ham katta farqi bor. Bugungi temani olib chiqqanlar uchun sizlarga ham kattakon rahmat aytaman. Yosh bolalarga albatta ertak aytib kerak. Zamonaviy multfilmlardan ko'ra o'zimizning eski ertaklarimizga hech narsa yetib bo'lmaydi. Shuning uchun har bir yosh bola ertak aytib katta bo'lishi zarur deb o'ylayman. Ko'proq zamonaviy multfilmlardan ko'ra oldingi ertaklar bizga foydaliroq, chaqqonlik, ziyraklik, botirlikni o'rgatadi. Bugungi mavzudan kelib chiqib, men katta bo'ldim, endi ertaklar kerak emas deb o'ylardim. Bugungi mavzudan kelib chiqib, endi men ham ertaklarni qaytalab turaman, sababi biz ham katta bo'lganimizda bizga ham kerak bo'lib qolar, xolos. Men bu ertaklarni katta bo'lganimda ham esimdan chiqarmayman. Bu bizga juda katta foyda keltirar ekan. Ukalarimizga oldinga aytgan ertaklarimizdan ham ko'proq ertaklarni aytib berishga xulosa qildim. Chunki ularning fikrlash kurugazori yanada ortishini xohlayman. Mana bugun biz hammamiz fikrlarimiz bilan bo'lishdik. Men shu sahifadan shunday o'zimga narsani oldimki, ertaklar doimo bizga kerak bo'lib qoladi. Ukalarimizga, hatto o'zimiz tengdoshimizga ham o'zimiz bilan teng odamlarga ham ertaklar haqida gapirish qiziqarli bo'lishini xohlardim. Erta eshitgan bola bilan va erta eshitmagan bolaning juda ham katta farqi bor. Erta eshitmagan bolaning ko'rgazori kichkina bo'ladi va fikrlash narsasi juda ham kichkina bo'ladi. A erta eshitgan bolani bo'lsa ko'rgazori katta bo'ladi. Men mana shu televizordan ko'radigan odamlarga, ota-onalar, bolalaringizga ko'p ertaklar aytib berishingizni talab qilamiz. Kunjeli dasturiga juda ham katta rahmatimizni aytamiz, chunki biz hammamiz shu yerda to'planib, o'zimizning fikrlarimiz bilan bo'lishib, hammamiz suhbatlashdik. Intimoq kanaliga ham juda ham katta rahmat aytamiz. Rahmat. Endi navbatni ekspertga beramiz. Aziz bolajonlarim, sizlarni mana boshdan oxirigacha fikrlaringizga sherik bo'ldim, ham tingladim, o'zimga shunday xulosa chiqardim. Albatta, buvi bo'lish ham oson emas. Ota-ona bo'lish ham oson emas. Hozirgi asr bolalar bilan o'tgan asrda bolalarining o'rtasida ancha katta farq bor. Shuning uchun hozirgi bolalarimizga ehtiyotkorlik bilan bir o'y fikrlarini boshqa tomonga ketib qolmasligi uchun nihoyatda ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lib, ertaklarimizni ham o'shalarning tabiatiga qarab turib, ertak aytib berishimiz zarur. Bizni tomosha qilib o'tirgan ota-onalarimizga murojaat qilardimki, albatta vaqt topib, xoh buvi bo'ling, xoh ota-ona bo'ling, xoh opa-dada bo'ling, ozgina vaqt ajratib shu farzandlarimizga yaxshi ertaklardan aytib berishlarini iltimos qilardim. Ertak hamisha yaxshilikka yetaklagan, ertak eshitgan bolani hech qachon fikri nimasi yomon tomonga bormaydi, faqat yaxshi ertaklar bo'lsa, shu alindagi zamonaviy multfilmlardan, zamonaviy ertaklardan bolalarni yiroq qilib, yaxshi ertaklar, yaxshi multfilm ko'rsa ham, yaxshi multfilmlarni tomosha qilishlikka farzandlarni o'rgatish kerak. Do'stlar, eslatib o'tamiz, biz bugun ertaklar haqida suhbatlashdik. Ishtirokingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga katta rahmat. Shuning bilan bizning fikr sahifasi nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi.
Xilola, keling navbatni mening hayotim sahifasiga bersak. Demak, ekran qarshisiga yaqinroq kelib olib, birgalikda lavha tomosha qilamiz. Bugungi lavhani kunjili dasturining olib boruvchilaridan Dayana o'qiydigan Agaham maktabidan tayyorlashga qaror qildik. Maqsadimiz maktab o'quvchilaridan tuzilgan Crazy Mix nomli KVZ jamoasi bilan yaqindan tanishish. Biz so'zlashmoq istagida bo'lgan bolalar dam olish kunini ham maktabda o'tkazishar ekan. 26 o'quvchidan iborat 8-B sinfidan sho'x va shaddod o'g'il-qizlar Qo'noqlar va zukkolar guruhini tashkil etishgan. Tuzilganidan, ya'ni 3 yildan buyon jamoaga Amantur Medetbek o'g'li sardorlik qilayotganiga guvoh bo'ldik. Kameraning sir bosgan kapitan bizga KVZ jamoasining tuzilish tarixi haqida quyidagilarni aytib berdi. Birinchi o'zim tomosha Bishkekda tomosha olib boradi-ku. Oshonni ko'rib o'zim qiziqib boshlagan. Qiziqib ham baldarga aytib, do'stlarma, tomosha qilbaylar bizdeli deb boshlaganmiz. 5-klasdan 8-klasgacha qilib yuribmiz. Dastlab 3 boladan iborat guruh vaqt o'tishi bilan kengayib, ishtirokchilar soni ortib borgan. Birinchi 2 do'stim qatishgan, 3-oz qatishganmiz 5-klasda. Keyin boshqa klassdoshlarim qiziqib qo'shilib bordimiz. Qizning uyini qulqjatpaydi. Amkelni bilsiydi, ahadan bir joy. Hoppa, tiyib ketdi. Maktabda o'tkaziladigan bayram tadbirlarida o'zining qo'noq chiqishlari bilan yig'ilganlarga kulgu hadya etadigan mazkur guruhda 5 o'g'il va 2 qiz bola bor. Ularning biri bizning Dayanadir. Undan barchasiga qanday ulgurasan deb so'radi. Maktabdan chiqqar o'sha barozda birga o'tirib tayyorlanib, o'sha tomosha tayyorlaysan. Undan chiqqar efirga boraman, biroq qiyinchiligi deyarli yo'q, yuraman. Men bu komandaga o'zi murtaqi yil qo'shilgan, biroq undan beri ko'ptagon sayliqlarga jetdim. Sayliqlarimiz bor. Diplomlarni olamiz maktabning ichida. Amantur KVZ jamoasini tuzish taklifini kiritganda dastlab sinf rahbari qarshilik qilgan. Men bularga jang klass yetakchi bo'lib kelganimda qaysi bir mayram bo'lib qoldi. Anam baldar o'zlar aytishdi-da mayramga biz tomosha o'tkarayli deb. Anam men bularni kichinekayda o'yladim-da ancha o'tkaralishni ishini o'rbay. Sizler jassizlar, bu biraz tatal bo'lib qoladi. Boshqa narsa tandab ko'rbaylik deb aytdim. Biroq bular biz 5-klasda atqarganmiz, bu atqaralamiz deshkanin. Men ularga ma'qul bo'lib, ularni ko'zim o'ldib payqab qana turdim-da. Baqilsam, bular son qilib tayyorlab qo'yishdi o'zlari. Men biroq ularni atqargan tomoshasini ayvoy tang qoldim. Albatta, bu ishda kattalarning ko'magi kerak, ammo o'z ustida ishlagani uchun ularga buning hojat qolmagan. Aman turdim o'zimday. Uyushturuvchilik jandami tag'i barda, o'shuning uchun shu baldarga bunday doimo yordam berib, shuni atqarib kelyapti. Sebebi qanday deb nisini uyushturib, olib chiqib deb o'zincha bir tushug emas, bilmagan menin. Bu so'zlarni Amantur o'zi aytadi negizidan, baldarga bo'lishtirib, ager uchurlarda, ager yerlarda nomdib bergan uchurlar bo'ladi endi. Kelajakda katta sahnaga chiqish orzusi bo'lgan Jonsarak Amanturning jamoadoshlarida biroz ishonchsizlik bor ekanligini aytmasak bo'lmaydi. Kecha men nonimda qadirakiga aytgan bizni tomosha qantib olsa bo'ladi, qantib borsa bo'ladi deb al maga komandani tuzib tayyorlanib ana 6-sina chen keldi dedi drama teatrga. Men barayin degan o'yin bor? Barayin degan o'yin bor, biroq balalar yo'qdi. Endi uyalib. Uyalota. Bizni drama teatrga chaqiruvchi, o'sha yerga men o'sha 6-sina kuni borsak kerak. Эми ага даярданышыбыз керек. Эми кыйынчылыгы деле жок. Мектептен чыгып, ошо үйдө даярданабыз, ошо мектептин ичинде даярданабыз. Пулли билим беришке мөлчөрлөнгөн Агахан мектебинде сабактар рус тилинде өтүлөт. Түрлүү миллет фарзандары бу билим булагында дастурга муафик кыргыз, инглиз жана немис тилдерин хам мүкөммөл өргөнүшөт. Бундан тышкары хохлоочулар үчүн кошумча француз тили, комус, тэквондо төгөрөктөрү ачылган. Жүрөк таза эмес балдардын. Булар эч качан мындай Sen bululutsun, sen bululutsun deb bölüşpeydi. Bular daima çoğu jürüşöt. Bizde kırgızlar bar, oruslar, özbekler bar, tajikler okugan. Bular da hiç kaçan ulut boyunca bölüngön emes. A birok mektebiz orus mektep, bular köyünce orus tilge basım jasaşat. A birok kalgan tillerinde erkin waktarında sülüşüşöt bular bir-biri menen. Barız dost bolup jürüz. Şol bizdin komandada dagı arkıl, bizdin başka ulutdan dagı bala bar.
ушул баарыбыз биргеликте ушул ынтымакта окуп, ушул достошобуз. КВЗ гуруходагы барча иштирокчулар мактапта аала баholarга окушар экен. Хайрлашуу алдынан улар кыргыз, рус, өзбек, инглиз ва немис тилинде куйдагы сөздөрдү ифада этишти. Кыргызстан жалпыбыздын мекенибиз. Кыргызстан наш общий дом. Кыргызстан хамамдын үйүбүз. Kyrgyzstan is our home. Kyrgyzstan is unser Haus. Kosmos командасы. Башка мектептерде 10-11 сынып окуучуларынан түзүлгөн КВЗ жамааларын күзөтүш мүмкүн. Улардын арасында катта ва профессионал КВЗ-чылар менен тең беллешип жаткан жаш жамаалар хам бар. Лекин халы 8-нчи сынып болушуга карамай, катта сахнаны арзуу кылган ягона жамаа бу Crazy Mix экенин эслеткен холда уларга омат тилейбиз. Эй, ана сабакка даярданба, келечекте жүрөсүң, ар кайсы балдар шарт этип, а? Агайсыз да шарт эт алды. Эй, жоголч. Шавкатбек Умаров, Надирбек Буранбаев, Ынтымак. Barchangizga yaxshi tilaklar tilab, sizlar bilan xayrlashamiz. Yana zangor ekran orqali uchrashguncha xayr.